Hozir mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon ketmoqda, ya'ni saylov jarayonlari. Ayting-chi, Mudofa vazirligi harbiy xizmatchilari bu jarayonga qanday tayyorgarlik ko'rmoqda? Bu yo'nalishda men o'zimizning mana shu janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrugidagi tayyorgarlik to'g'risida qisqacha to'xtalib o'taman. Bizlarda ham mana shu okrugimiz hududida mana bizning okrugimizga Qashqadaryo, Surxondaryo, Buxoro viloyatlari hududi kiradi. Ushbu 3 ta viloyatda bizda 11 ta saylov uchastkalari harbiy qismlarimizda ochildi. Albatta bu oldingilardan ozgina farq qiladi. Oldinlari masalan bilsak bizlar ichki tartibdan kelib chiqib harbiy qismlarimizni hammasida o'zida saylov uchastkalarini ochardikda o'sha saylov uchastkalari o'sha harbiy qismimizning o'zida harbiy xizmatchilarimiz saylovdan o'tishardi. Bu galgi mana saylovlarga mana bunday hozirgi kunda mana islohotlar jarayonining ta'siri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Mana shu 11 taga qisqartirildi. 11 ta harbiy qismlarimizda bu yerda o'sha doimiy shaylikdagi, navbatchilikda turgan harbiy xizmat hamda muddatli harbiy xizmatni o'tayotgan harbiy xizmatchilarimiz bu saylovlarga jalb qilinadi. O'zidan o'zi qolgan harbiy xizmatchilarimiz to'g'risida agar savol tug'iladi, ofitser kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchi, oddiy askar serjantlarimiz, ularning oila a'zolari o'zlari o'sha istiqomat qilayotgan mahallalarda vaqtinchalik o'sha yerda ro'yxatdan o'tgan mahallalarda ochilgan saylov uchastkalarida ovoz beradi. Hozirgi kunda bizning harbiy qismlarimizda ham mana shu saylov jarayonini kuzatib borish bu bizda faol yo'lga qo'yilgan huquqiy madaniyatini oshirish, saylov to'g'risidagi bilimlarini oshirish bo'yicha bizlarda mana o'quv mashg'ulotlari, seminarlar tashkillashtirilyapti. Saylov okruglaridan mana mutaxassislar chaqirib, kuni kecha bizlar mana seminar mashg'uloti o'tkazdik. Bir saylov uchastkasi misolida hammaga namuna qilib ko'rsatdik. O'ylayman, barcha saylovga qatnashadigan harbiy xizmatchilarimizning ularning oila a'zolarining ro'yxatlari shakllantirildi, elektron ro'yxatlar tashkillashtirildi. Bizning harbiy xizmatchilarimiz ham O'zbekistonning o'zining vatanining kelajagiga befarq bo'lmasdan ushbu saylovlarda faol qatnashadi degan umiddaman.